Assalomu alaykum. YouTube kanalimiz obunachilari. Sizlarga bir chiroyli naborni ko'rsatib o'taman. 4 tali naborimiz, bitta qayrog'i bo'ladi. Mana edida, bitta chiroyli chop qismini. Zanglamaydigan materialdan ishlangan, ruchkalari oxirigacha ishlangan, juda chiroyli qilib. Go'sht suvida chopadigan chop qisi, bir dona. Bir dona klapandan bo'lgan katta go'sht turg'idigan pichog'i. Ruchkalari tekstilit materialdan bo'lgan. Oxirigacha ishlangan bularni ham ruchkalari. Orqasiga ism yozdirish kerak bo'lsa yozdirib beramiz. Bitta axovchining pichog'i ham bor mana. Ovga chiqqanda olib chiqib ketaverasizlar bemalol. Buni ham lezvas klapan materialdan ishlangan. Ismlarni yozdirib berish kerak bo'lsa yozdirib berish xizmatlarimiz bor. Yozdirib berish xizmatlarimiz bepul. Bitta kuxnaga ishlatadigan pichog'i bor. Bu ham klapan materialdan ishlangan. 100 yil turamiz, 200 yil turamiz, zanglamaydi. Ruchkalari tekstilit material. Bu naborimizning narxi 2 million 200 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bor. Men nomer qoldirib qo'yaman. Shu nomerlarda WhatsApp, Telegramlarimiz bor. Shularga murojaat qilishingiz mumkin bemalol. 30-kunda.